Dünya osmon kabi. Ba'zida sof ekanligini ko'rasiz, ba'zida bulutlar o'rab turadi. Lekin osmon xira bo'lib, yomg'ir yog'maguncha yer ko'karib chiqmaydi. Shuning uchun bugungi kuningiz xira bo'lgan bo'lsa, aniqki ertangi kuningiz xosligiga to'ladi, mahzun bo'lmang. Dunyo abadiy doim qonuslik uchun emas, unda nuqsonlik yozilgan. Har bir odam komilligini da'vo qiladi. Agar odamzod haqiqatdan komil bo'lganda vafot etmagan bo'lar edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisda aytdi: "Ala innad dunya mal'una mal'unun ma fiha." Albatta bu dunyo va undagi bor narsa la'natlangan, ya'ni Allohdan yiroqlashtiruvchi narsa. Dunyo bizning foydamiz uchun emas. Siz uning ochiq-oydin dushmanligini bilasizmi? Bizga kasalliklarni, balolarni, sevganlarimizdan ayrilishliklarni, qayg'ularni yuzimizga tashlasa ham unga bog'lanib qolamiz. Siz mahzun bo'lmasligi uchun sizga sehrli qoidani aytaman. Dunyoni o'zingiz uchun qadr-qimmatli qilmang. E'tibor qilingda, qiymati bor narsaga qayg'uramiz. Qaysi birimiz yo'qotgan gugutning cho'piga mahzun bo'lgan? Qaysi birimiz yo'qotgan tiyiniga mahzun bo'lgan? Qalbda qadr qiymati yo'q narsaga qalbingiz mahzun bo'lmaydi. Qanchalik biz foniy narsaga ko'p ahamiyat bersak, shunchalik qayg'ularimiz ko'p bo'ladi. Baxt-saodatni hamma narsaga cheklab qo'yganmiz. Shuning uchun dunyo ishlarini qadr qiymatli qilib qabul qilmang. Min afsuski biz yaxshi amallarga emas, balki dunyo ishlaridan yo'qotgan narsamizga ko'p qayg'uramiz. Biling, dushman sizning yeringizdan manfaat ko'rmaguncha u joyingizga qiziqmaydi. Shayton ham sizning qalbingizda oxiratning foydasini ko'rmaguncha sizga e'tiborini burmaydi. Shayton va dunyo bo'sh qalbga nazar solmaydi, balki oxirat amallari bilan to'lgan qalbga e'tiborini beradi. Shuning uchun kimning maqsadi oxirat bo'lsa, u odam bu dunyo hayotiga mahzun bo'lmaydi. Shuning uchun barcha odam sizga qarshi chiqsa ham mahzun bo'lmang. Nuh alayhissalomning o'g'li kemaga chiqishlikdan bosh tortdi. Lut alayhissalomning ayoli da'vatidan yuz o'girdi. Mumkin eng yaqin odamingiz sizga dushmanlik qiladi. Shuning uchun birontasiga muhabbatingizni mubolag'a qilib oshirib yubormang. Xorlikning shapalog'i aytmasdan muqaddimasiz uradi. Bu dunyoda sizning eng ko'p kuchingizdan ketirgan narsa dunyoning o'zi bo'ladi. Qancha odam mol dunyoga bog'lanib shu dunyo sababidan halok bo'ldi. Boshqa bir odam o'g'liga bog'lanib, farzandiga mehr berib, farzand esa unga bemehr bo'ldi. Shuning uchun mahzun bo'lmaslik uchun oldingizga qaring. Ikki tomoningizdagi yo'llarga burilmang. O'zingizni asosiy maqsadingizni jannat qiling. Eng omadli odam qulog'i kar odam. Chunki u odamlarning tanqidlariga, ayiblashlariga quloq solmaydi. Mahzun bo'lmang, rizqingiz boshqasiga ketib qolmaydi. Umringizga Allohdan boshqa hech kim qodir emas. Uch narsaga e'tibor qiling. Uch narsani esingizdan chiqarmang. Dunyoda odamlardan omon qolmaysiz. Bu dunyoda